Yana bana aytib o'tayek, qadrli do'stlar, kanalim bloklandi. Kanalim bloklanganiga ancha bo'ldi. Ko'pchilik bilgan bo'lsa kerak, kanalim chiqmay qoldi YouTube'da. Kanalim bloklangan. Bu yangi kanalim. Xohlovchilar bo'lsa, videolar yoqqan bo'lsa, shu paytgacha olgan videolarim yoqqan bo'lsa, kanalga obuna bo'linglar. Bu yog'iga ham qo'ldan kelgancha sizlarga video yetkazaman. Xohlovchilar bemalol kanalga obuna bo'linglar. Avvaldan videolarimni yoqtirmagan, xohlamaganlar bo'lsa, mayli ixtiyoriy ko'rib, ma'lumotni ko'rib, foydali bo'lgansa like bosing, yoqmagan bo'lsa dislike. Kanal ma'qul bo'lsa, obuna bo'ling. Sizlardan abdikarim qurbon bo'lsin. Xudo xolasa kanalim ochilib qoladi inshaalloh. Bo'lmasa bu kanalni yuritaveramiz. Sizlar mening asli o'zim. Go'zal diyor Surxondan men. Paxta yakon tillasim o'l. Ajib boha Surxondan men. Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Sizlar bilan abdikarim qurbonov. Olmamasılar, tanıcanıyılar, soğumu. Kış hakkı da malumat soruyor abunatçılarımız dikkatiga. Xon kış hakkı da malumat vereyim. Ben, şu özümüz tuman atrafıga yani. Başka joylardan soruyor. Endi özümüzde tuman yani Sarısı tumanıga yetkazı biriş. Neçpuldan, narxı, şu hakkı da malumat verip otaman. Uyqurmoqchi bo'lganlar bor ekan. Aki mana shu g'ish haqida ma'lumot so'raganlar bor ekan. Kimlardir quyadi, kimlardir uy qurishga so'rayapti. Shu haqida hozirroq ma'lumot berib o'taman. Xohlovchilar olmoqchi bo'lganlar telefon raqamlarini qoldiraman. Olib ishlatib olasizlar. Ya'ni Sarasoy tumaniga yetkazib berish faqat. Bundan uyoqlariga o'zlaring harakat qilib olib ketsanglar bo'ladi. Lekin undan uyog'iga o'zlaring quysanglar ham nima deydi, yengilroq bo'ladi o'zlaring. Demak, g'ish haqida ma'lumot beraman. Mana xom g'ish. Xo'sh, mana shunday jarlikdan tuproq yiqitib, mana shunday jarlikdan tuproq yiqitib, shlang orqali suv tortib kelinadi motorga. Motorga suv tortib kelinadi. O Bo'ldi, nomer o'sharkan? Bo'ldi, o'shardan olib aytib yuboraman-da. Ikkalasi hammi, ikkita nomermi? Bo'ldi, bo'ldi. Xo'sh, mana shu jarlikdan yiqitib, mana loy qilinish jarayonini mana bu yerda to'liq qilib ko'rsatib o'tay. Keyin narxi, telefon raqam, g'ishni nima deydi, o'lchami, ular haqida, qolip haqida keyin ma'lumot berib o'taman. Mana shunday qilib loy qilinadi. Ana shilang. Shilang. Xuddi qayerdan desam. U mana shu daraxt turibdi, ana shuni oldidan shu yoqqa tortib kelingan. Uni ham mehnat ancha. Ancha mehnati bor uni ham. Mana motor orqali shu yerga to'ldiriladi, undan menga o'tkaziladi, keyin loy qilinadi. Mana zaxira tuprog'i, keyin yana chuqur tuproq zaxira qilinadi. Endi g'ishga o'tamiz. Xo'sh, mana bitta g'ish bo'ladigan bo'lsa. Xo'sh, shu g'ish bo'ladigan bo'lsa. Xo'sh, uzunasiga 38 38, bunaqasiga 18, balandligi 10. 10 11 shunday mana. Balandligi 10 11 18 bunaqasiga, uzunasiga eniga 18, uzunasiga 38. Xo'sh, mana shunday xom g'ish. Bular kuniga 1,5 mingta, 1000 ta, 2000 ta ham qo'yishadi. Yetkazib berishga kelsa, kamazlar bor, guruchchik bor o'rtadiganlar. Faqat g'ishni. Ey, g'ishni narxi necha pul? Narxi 700 so'm ekan. 700 so'm narxi bo'ladigan bo'lsa, buni kelishib olgandan keyin yana ham kelishish mumkin. Ko'nglini topsa deydi, qor ham yonadi deydimi? Shunaqaroq shekilli. Xullas, dagovor qilinadi-da. Aytilgan narxga sotilmasa kerak, yana ham bilmadim. Dagovor qilinadi.
700 so'mdan narxi bo'ladigan bo'lsa, kamaz bor, kamazlar, mahallada kamazlar bor, ishchi bor. Shu ish ortib tushiruvchi ishchilar bor, biladi. Kelib gaplashaverasiz, xohlasangiz o'zingiz kamaz gaplashib kelasiz. Kamaz addelni g'ishni o'zi bir donasi 700 so'm. 700 so'm. Mana qolib, qolib so'raganlar. Qanaqa qolib bo'ladi? Aka zo'rmisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Qolib so'raganlar. Mana mana shunday qolib. Mana usti rezina. Ya'ni temir bo'lsa, unday qo'l tekkanda ayrilib ketadi qo'l, yirtiladi. Loy tashlangandan keyin unday qilib tortib, tekislab qo'yiladi. Mana shunday qolib. Taxtadan yasalgan, temirligi ham bor. Ko'proq taxtadan yasalganini foydalanadi. Ichi salafan qilingan, mana haygin salafan tortilgan. Keyin endi quyganlar biladi, kimlardir aytishi mumkin, sen ularni aytmasang ham bo'ladi, bilamiz deyishi mumkin. O'zim ham quyganman, o'zim ham yaxshi bilaman, prosta ko'rsatib o'tayman. Mana salarga solib, boyagi qolib tigirdiga atrofiga, atrofiga salarga surtiladi. Mana bu yonlariga salarga surtiladi. Shu salarga bilan o'ng qolib tashlasa bo'ladi. O'ng qolib tashlagandan keyin yana bitta salarga surtiladi. Xullas shunday qilib g'ish quyiladi. Xo'sh, mana bugun quyilgan bo'lsa 3 kundan keyin, 4 kundan keyin tayyor bu, olib ketishga. 2 kunga ham tayyor bo'lib qoladi, kun issiq bo'lyapti. 2 kunda ham tayyor bo'lib qoladi. Mana shunday ma'lumot. Manzilni aytay, manzil esdan chiqdi. Videoni boshida aytishim kerak edi. Surxondaryo viloyati Sariosiyo tumani Anorzor mahallasi. Xo'sh, bilganlar biladi mana bu yog'i. Mana bu turba, turbadan gaz o'tgan, Buxorodan kelgan gaz. Mana shu gaz to'g'ri Tojikistonga o'tib ketgan, mana shu adirlar orqali Tojikistonga o'tib ketgan mana. Bu yog'i Tojikistonga qarab ketadi. Bu yog'i Buxorodan keladi. Bir do'stim bor eslatadi bola. Telefon bo'lib qolyapti. Yuqoriga qarab qanday? Anorzor mahallasi. Xo'sh, mana Sariosiyo tumani Anorzor mahallasi. Bu yog'i Barlosga qarab keladi, ketadi. Bu yog'i Guliston qishlog'iga qarab. Guliston qishlog'i o'sha men tug'ilib o'sgan qishloq. Mana bu yer daraxtning oldidan video qilganman ko'p marta. Mana shu yer, xullas. Shunday g'ich xohlovchilar bo'lsa 700 so'mdan Surxondaryo viloyati Sariosiyo tumani Anorzor mahallasi qolib haqida ma'lumot so'raganlarga ma'lumotni yetkazdik. Telefon nomeriga kelsak, hozir telefon nomerini ham aytib o'taman. Daraxtga osib qo'ygan ekan nomer, hozir nomer yozamiz. Xo'sh, yana bu yerda 20 mingtadan oshiq 20 mingtadan oshiq quyilgan ekan. Undan ham ko'p kerakmasa, undan ham ko'p topib beramiz. Mana nariyoqda yana quyilyapti. Boshqa guruhga qo'yyapti. Undan nariyoqda ham yana bor. Ko'p topib beraveramiz qancha bo'lsa. Mana shu aravalarda toshib quyiladi. Bunisi bilan yer tekislanadi. Yer tekislanadi. O'roq bilan atroflar tekislanadi. Mana bunday qilib chiqib qolgan loylari bunday qilib tekislanadi. Keyin tagi ko'tarilib, tagi tekislanadi. Unga ham addelni ishchi guruhi bor. Xullas, mana shu g'ish haqida ma'lumot. Kimga kerak bo'lsa, shu telefon ekranida ko'rib turgan nomerlarga bog'lanasizlar. Ekrandagi raqamlarga bog'lanib, qancha kerak bo'lsa, pagovorda qilasizlar. Xohlasanglar kamaz bor, yetkazib beradi. Kamaz bilan adinni gaplashasizlar. Ishchi guruhi bor. Xohlasanglar o'zlaring kamaz olib kelasizlar. Bir donasi 700 so'm qo'ng'ish. Bir donasi 700 so'm. Yo'lni ostiga joylashgan. Yo'lda joylashgan. Telefon nomeri mana. Telefon nomeriga ham qo'yib o'taylik. Telefon. Telefon 90 523 03 86.
90'lı 116, 95, 96. Ben şu rakamlarla bağlamasalar. Şuraya vardı kalıp, hop git orasılar. Sağ buluyorlar, salmamat buluyorlar. Sizlerden Abdülkarım kurbanı buldu. Yani burada bana ayıttı bu kadarlı dostlar. Kanalım bloklandı. Kanalım bloklandı. Anca buldu. Üpçül bilgiyen bu sekere kanalım çıkmaya kaldı YouTube'da. Kanalım bloklandı. Bu yangi kanalım. Hoklu uçular bu ise, videolar yokken bu ise, şüphet geçe o gün videolarım yokken bu ise, kanalga obuna buluyorlar. Bir yağı kekham koldan gelgençe sizlerge video yetkazama. Hoklu uçular benim olur. Kanalga obuna buluyorlar. Avvaldan videolarım yoktirmagan, xohlamaganlar bo'lsa, mayli ixtiyoriy ko'rib, ma'lumotni ko'rib, foydali bo'lganmsa like bo'lsang, yoqmagan bo'lsa dislike. Kanal ma'qul bo'lsa, obuna bo'ling. Sizlardan abdikarim qurbon bo'lsin. Xudo xolasa kanalim ochilib qoladi inshaalloh. Bo'lmasa bu kanalni yuritaveramiz hozircha. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.